Orqadan. Opa. Opa mana tayyor bo'ldi. Bu voqeani man o'ylab topganim yo'q. Bu haqiqat. Hayotim haqiqati. Bu uy. Bular. Bir qiz uchun. Man bilan yurding, Uyi. borini ko'rding, do'stman deb doim amallik qilding. Ichiga kirding, sirini bilding, keyingi qadamni yuzimga qo'yding. Bir qiz uchun do'st sotish bu juda yomon. Bundan keyin hurmating qo'llarga omon. Bir qiz uchun, sevgi uchun xor bo'lding bolam, bir qiz uchun. Man. Aka, ko'ring siz ham. Aka ishlarim. Aytadi odam свет yonmaydi. Mana opam uyi o'zi заказ qilganini aytgandek olib keldik. Bemalol to'g'ri bo'lgan ketsa kerak. Tam. Aka. Davron keyin selfi qilasiz, selfi. Juda selfichi bo'lib ketdingiz sizlar peshonamga. Yangam. Qo'ymay yotibdi. Ovqat qilganman dedi, keyin dedi, yeng deb yotibdi. Yeysiz ovqat. Davron, Hop. ana mana podvalimizga bitta eshik qildirishimiz kerak. Deb hech mana shu malla eshik qo'ydiramiz, endi oq eshik qo'ydiramiz. Eshiklar oq-ku. A? Oq oq qo'ydi, nima farqi yo'q, e, yanga yaxshi bo'lsa bo'ldi. Tamam. Ketdi. Voy aka, svechchalarni qo'ysa vashim zo'r ketadi bu yoq. Qarang. Hı. Mana bular.